Yo, hammaga salom, sizlar bilan men Marko obunachilar. Bugungi videoda biz yangi qishloqqa ketyapmiz mana. Ha do'stlar, qaranglar. Voy, to'g'zar, to'g'zar, turinglar, to'g'zar, hozir. Markoni kanaliga obuna bo'linglar, obunachilar. E bilan, Ha, ha. qo'limni yirg'anishiga qaranglar. Voy bila. Do'stlar, meni tanidingizlarmi? Mening ismim Dark, bilib qo'yinglar. Dark kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar, Darkus kanaliga. Va Katan mening do'stim. Bizlar shu qishloqqa yaqin biz kim edi oting? Jigarlar Marko. Markoning kanaliga obuna bo'linglar. Markoning kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar do'stlar. Video boshlashdan avval Markoning maqsadi bor ekan. Marko qancha obunachi yig'ishni istaysan, aytchi obunachilarga. 200 ta obunachi bo'lishini istayman. Men ham shunday, men ham 200 ta obunachi. Meni kanalimga ham obuna bo'lib qo'yinglar do'stlar. Qaranglar, sizlarga drift ham qilib beraman. Mayli, bizlar hozir qishloqqa ketib keldik. Qishloqda mana shu yerga qo'yib qo'yaveramiz qayiqlarimizni. Qayiqlarimizni. Mana obunachilar, katta qishloq aytgancha Darkning o'zining kanali bor, Dark Uz kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar. Katanning kanali yo'q, lekin indirekda ochadi aniq. Ha, Shunaqami? Katan bizlar bilan video oladi har doim. Bizlarga yordamchi bo'lib turadi. Shundaymi, Katan? Obunachilar, Miko nima edi ismi? Marko. Markoning kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar. Va mening kanalimga ham obuna bo'lib qo'yinglar, chunki yaqinda bizlar 100 200 ta bo'lamiz. Sizlar shuning maqsadimga erishishimiz uchun tezda obuna va like tugmasini baribir qo'ng'iroqchalarni yoqib tashlanglar do'stlar. Sizlardan shuni kutib qolamiz. Markoning kanaliga ham aytganlarimni bajarasizlar. Yaxshimi do'stlar, bizlar boshladik. Masalan, Bizlar hozir o'zlarimizga uy olmoqchimiz obunachilar. Voy, mer, to'xta, mer. Yaramas mer, to'xta deyapman. Ey. Mer, ey, hozir burningni ikkiga bo'lib tashlayman, ey. Bizlarga uy berishing shart. Bizlar o'ldirib tashlaymiz bo'lmasa seni. Ey, og'zingga qara. Ey, menda bolta bor, hozir shu og'zingga berib yuboraman, tushundingmi? Bersang ber. Yaxshi beraman. Xohlagan uydagilar ro'yxatgina meni o'ldirmasangizlar bo'ldi. Ha, yaxshi. Yaxshi, unda bizlar o'zimiz xohlagan uyda yashayveramiz. Yaxshi mer. Tushundingmi? Ey, agar qara, ey, videoga yozib agar so'zingga turmaydigan bo'lsang hozir seni ana shu kuni yo'q. Shu daqiqada har ana shu soniyada o'ldirishim mumkin. Shuning uchun ham Men ketdim. Ketga o'zimizga xohlagan uylarimiz bor endi. Ye. juda vahshiy bo'lib ketdim, ey, do'stlar. Kanalga obuna bo'lib qo'ying. Shuning uchun albatta obuna bo'lib qo'yish kerak va bizda qanasan ey, o'zingga xohlagan uy bor. Katta uylarda olamiz. Mana shu meniki. Mana shu meniki. Mana shu. Mana shu, ey. Yaxshi meniki mana bu. Yaxshi, obuna bo'ling. Sandiq bor ekan. Sandiqda balo ham yo'q, chunki bilmadim. O'g'ri. Ey! Oy, oy, oy. Bizlarga yotoq hozir invertarlarimizni olib olishimiz kerak. Sizlar shungacha videoni o'chirib turamiz. Mana obunachilar uylarimizni qildik, eshiklarimiz ham qo'ydik. Mana ko'rishingiz mumkinki, mana shu mening uyim. Qanay, oydinmisizlar? Qani sening uyingni ham bitta obzor qilib chiqay. Mana ko'rishingiz mumkin. Vau, obunachilar, o'zim ham ko'rmagandim. Naqadar xo'shroy mana bu. Vau, bunga qanaqa qilib o'tasan? Ha, bo'ldi, o'tib qolar ekan. Vau, cho'tga obunachilar, mana ko'rishingiz mumkin, uylarimiz cho'tga qildik. Endi esa mana bu narsaga qarang. Mana bu yerda esa Hasanning uyi. Qani buni ham bitta Qattan. ko'raylikchi, do'stlar. Hasannikini ko'rib qaytamiz do'stlar. Ey, like bosing. Ey, shungacha like bosib obuna bo'ling. Voy, bu yerda kompyuterlar ham bor ekan, menga o'xshash. Mana bu yerda xohlagan narsa. Xo'sh, videoni shu yergacha ko'rganlar obuna bo'lsin. Like bossin. Agar siz mabodo shunday mebellar kerak agar bilsanglar, shunday mebellar bilsanglar, like bosinglar. Agar Bilmasangizlar obuna bo'linglar. Bilmasam bizlar hozir bizning ferma sotib olishimiz kerak va bizni yana ikkinchi qism chiqarishimiz kerak. Ha, chiqaramiz, shunaqami? Chiqishi uchun sizlar albatta nima qilasizlar? Like bosasizlar. Obuna ham bo'lib qo'yinglar. Maqsading hozir nechta obunachi bitta like? Mening shu videom tezroq nima desam bo'ladi, 20 ta like yoki 50 ta like bo'lishini istardim. Ha, 50 ta like yig'sa, ikkinchi qismini ham chiqaramiz, xudo xolasa do'stlar. Gapiraver, qarab turibman. Agar bizlar uchimiz chiqishimiz mumkin, yoki Yoki bir o'zi. Yana bilmadik.